Shunaqa gaplar-da. Rahmat, Muhriddin Esonov. Спасибо. Endi sal man avaylamasdan gapirishni yaxshi ko'raman-da. Endi haqiqatni gapirish judayam yoqadi. Gapiraveraman. Sizga yoqishga ehtiyojim yo'q-da. Bu yerda boshqa odam, hayotda boshqa odam bo'lib yashay olmayman. Bitta yarimtalaringga, qalblaringga ozor berib qo'ysam, xafa bo'lib yurmanglar. Хорошо? Tegib ketgan bo'lsa. Endi tegadi-hamda. Tegmasa bo'lmaydi. Qanday haqiqat? Shu siz haqingizda g'iybat qilib turuvdik-da, sal kech qoldingiz. Elyor. Vor zakonni yoqib oladi deb odamlarni. Shu haqiqat. Shunisi yaxshi. Nimasi yaxshi shunisi? Misol uchun, masalan, Elyor. Jenis bolalar Alfonsni yoqadi. Qayerda yoqadi ular? Bu yerda Alfonslar yo'q. Hamma menga yordam beradi bolalar. Alfons boshqa joydan qidirsangiz topasiz. Denis, mani efirimda Alfonslar yo'q. G'iybatni eshitmaslik. Albatta biz g'iybat qilmaymiz. Man ikki marta g'iybat qilganimni ko'ruvdingizmi? Ishga chiqsammikan, uxlasammikan? Sheba o'ynaymizmi? Agar yutqazsangiz ishga chiqmaysiz, yo chiqasiz. Agar yutsam chiqmaysiz. Chalkashdim xolos. Boya 3ta o'ynaymiz, Sheribom. Okey. Okey. Nima demoqchiman, xullas shu. Shunisi. Bilmadim. Uyqu kelsa albatta o'ylab ko'ring. Uxlash kerakmi? Uxlang. Ertalab turasizda, men tushunaman bu narsani. 3 kun ertalab turdimda, вообще ruhim mana bunaqa bo'lib qoldim, titrab qoldim. То есть qiyin ekan erta turish birdan. Hozir erta chiqa turishga harakat qilolman уже. 9da aldaysiz-ku, 6da turasiz-ku yoki 9ga ko'chirdingizmi vaqtingizni? O'zbekistonda buzilibsiz ancha. Tavba, hazil. 3-variantni qo'shib yuboring, podarka variantini.